Barchangizga assalomu alaykum. Jasurbek Jo'rayev kanalining obunachilari va bizni kuzatib turgan tomoshabinlar. Akalar, ushbu dasturimizni boshidan oxirigacha tomosha qiling. Biz ushbu dasturimizda har xil turdagi bo'lgan sotiladigan texnikalarni obzor qilib o'tamiz. Agarda sizda ham sotiladigan texnikalar bo'lsa, reklama uchun deb qo'yilgan raqamlarga hoziroq qo'ng'iroq qilib, biz bilan bog'lanib, o'z texnikangizni tezroq reklama qilib sotishingiz mumkin. Videomizni qo'llab-quvvatlash sifatida esa bir dona like tugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Men esa ushbu dasturimni uzoq cho'zmagan holatda boshladim. Akalar, birinchi sotiladigan texnikamiz MTZ82 traktorimiz srochin sotiladi. Akalar, ushbu texnikamiz 1996-yilda ishlab chiqarilgan. Korobka zadniy moslari ochilmagan, nahadu holatda deb aytib o'tishmoqdalar. Traktorimizni olasiz va haydaysiz, hech qanday kamchilik va rasxotli joylari yo'q. Ushbu texnikamizning narxi esa 150 million so'm deyishmoqda. Yana o'zimiz kami bor ekan. Texnikamiz Namanganda turibdi. Bemalol borib ko'rib, haydab ko'rib olishingiz mumkin. Texnikamizning holati soz holatda. Qiziqqan tomoshabinlar, obunachilarimiz bo'lsa, akamiz raqamlari ekranda turibdi. Akalar, navbatdagi sotiladigan texnikamiz esa T25 traktorimiz srochin sotiladi. Ushbu texnikamizning holati yaxshi holatda deb aytib o'tishmoqdalar. Traktorimizga qo'shimcha holatda chizig'i bor, kultivatsiya qilib ham ishlatsa bo'ladi. 70 ga zo'r tushadi deb aytib o'tishmoqdalar. Kultivatsiya 70-80 ga sursa ham bo'ladi. Kelib ko'ringlar. Agar olmaydiganlar bo'lsa, iltimos qo'ng'iroq qilishmasin deb aytib o'tishganlar. Texnikamiz oladigan maqsadingiz bo'lsa, akamizga qo'ng'iroq qiling. Ushbu texnikamiz Toshkentda narxi 42 million so'm, yana kami bor. Akalar, Telegram kanalini kommentariyada qoldirganmiz. Telegram kanalimizga ham o'tib, bu yerdagi sotiladigan texnikalarni ham bemalol tomosha qilib borishingiz mumkin. Kommentariyaga ссылкасini qoldirganmiz. O'tib obuna bo'lib qo'ying. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz esa MTZ811 gibrid traktorimiz sotuvga qo'yilgan. Ushbu texnikamizning motor korobkalari, zadniy moslari hammasi zo'r holatda ochilmagan MTZ ekan. Motor korobka, zadniy moslari MTZ ochilmagan. Narxi esa 85 million so'm, yana kami bor. Ushbu texnikamiz Xorazmda turibdi. Bemalol borib ko'rib, haydab ko'rib olishingiz mumkin. Akalar, keyingi sotiladigan texnikamiz ushbu ekranda ko'rib turgan mini traktor Zubr traktorimiz sotiladi. Akalar, ushbu texnikamiz fermerlar va bog'bonlar uchun deb aytib o'tishmoqdalar. Texnikamizning holati ideal darajadagi texnika. Akalar, hamma yerda ishlab turibdi, hech qanday kamchilik va rasxotlari yo'q. Ushbu texnikamizning narxi esa $1800, yana kelishadigan joyi bor. Ushbu texnikamiz hamma yerda soz holatda ishlab turibdi. Ushbu traktorimizning manzili esa Toshkentda turibdi. Bemalol borib ko'rib, haydab ko'rib olishingiz mumkin. Agarda sizga qolgan ma'lumotlari ham qiziq bo'lsa, akamiz raqamlari ekranda turibdi. Bemalol qo'ng'iroq qilib bog'laning. O'zingizga kerakli bo'lgan savollarni ham berishingiz mumkin. Keyingi sotiladigan texnikamiz esa T28 izlab yurgan akalarimiz uchun ushbu texnikamiz sizlar uchun. T28 traktorimiz holati a'lo darajada. Texnikamizning narxida yana kami bor deb aytib o'tishmoqdalar. Texnikamiz yuradi, kamchiligi yo'q. Narxini esa kelishamiz deb aytib o'tishmoqdalar. Narxi 22 million so'm, yana kelishadigan joyi bor. Ushbu texnikamiz Farg'onada turibdi. Qiziqqan akalarimiz yoki tomoshabinlarimiz bo'lsa, marhamat. Agarda sizlarda ham sotiladigan texnika bo'lsa, sotolmay yurgan bo'lsangiz, akalar, videoni boshiga o'tsangiz, reklama uchun deb o'zimiz raqamlarimiz qoldirganmiz. Biz bilan bog'lanib, o'z texnikangizni YouTube va boshqa tarmoqlarda tezroq reklama qilib sotishingiz mumkin. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz esa ekranda ko'rib turgan MTZ80 traktorimiz srochin sotiladi. Texnikamizning holati yaxshi holatda, motor korobkalari zo'r, moy yemaydi deb aytib o'tishmoqdalar. Traktorimiz 1988-yilda ishlab chiqarilgan, dokumentlari ham bor, aybi yo'q, ishga tayyor holatdagi texnika. Narxi esa 35 million so'm, yana oz-moz kami bor. Ushbu texnikamiz Andijonda turibdi. Bemalol borib ko'rishingiz mumkin. Qiziqqan akalarimiz bo'lsa, marhamat. Keyingi sotiladigan texnikamiz esa MTZ80 traktorimiz srochin sotiladi. Ushbu texnikamizning holati yaxshi holatda deb aytib o'tishmoqdalar. Motor korobkalari ham remont qilingan, valvlari ishlaydi, rullari gidravlika bo'lgan texnika. Narxi esa 60 million so'm, yana kelishadigan joyi bor. Ushbu texnikamiz ham Buxoro viloyatida. Bemalol borib ko'rib, haydab ko'rib sotib olishingiz mumkin. Texnikamizning qolgan ma'lumotlari uchun akamizga qo'ng'iroq qiling. Akalar, qilayotgan mehnatimizni baholash sifatida qiziqqan akalarimiz bo'lsa, egasining raqami ekranda. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz Belarus traktorimiz srochin sotiladi. Akalar, Belarus 892.2. Ushbu traktorimiz 2025-yilda ishlab chiqarilgan ekan. Akalar, holat yangi holatda 200 motochas ishlagan ekan, xolos, boshqa hech qanday ish qilmagan. Ushbu texnikamizning manzili esa Samarqandda. Qolgan ma'lumotlar uchun akamizga qo'ng'iroq qilib bemalol bilib olishingiz mumkin ma'lumotlarni. Narxini esa 355 million so'm deyishmoqda. Yana sunnatiga o'tib berishamiz deb qo'ygan ekanlar. Qiziq bo'lsa, texnikamizga akamizga qo'ng'iroq qiling. Keyin sotiladigan texnikamiz MTZ80 traktorimiz sotiladi. Ushbu texnikamizning holati ideal darajada. Ishlamay turibdi, faqatgina
odam kerak haydagan deb aytib o'tishmoqdalar. Traktorimizni olasiz, ishlatasiz. Atak traktorimizni hamma joyi soz holatda yurgan texnika, ishlab turgan texnika akalar. Ushbu traktorimizning narxi esa 70 million so'm, yana kelishadigan joyi bor. Manzil Samarqandda. Akalar, navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana shu ekranda ko'rib turgan Presspad Bosch Class Markent 65 sotuvga qo'yilgan akalar. Ushbu Presspad Bosch'imizning holatini aytib o'taman. Holati yaxshi holatda deb aytib o'tishmoqdalar. Ushbu Presspad Bosch'imiz O'zbekistonda ishlamagan Presspad Bosch'. Ushbu Presspad Bosch'imizni Yevropadan keltirishgan, haligacha turibdi akalar. Presspad Bosch'imizning narxi esa 13,5 ming dollar so'rashmoqda. Yana kelishadigan joyi bor deb qo'yibdilar akamiz. Ushbu Presspad Bosch'imiz Toshkentda turibdi. Marhamat, agarda qiziq bo'lsa akamizga qo'ng'iroq qilib qolgan ma'lumotlarni ham bilib oling. Keyingi sotiladigan texnikamiz esa T28 traktori izlab yurgan akalarimiz uchun ushbu texnikamiz sizlar uchun. T28 traktorimiz sotiladi. Holati a'lo darajada polni remontdan bo'lgan, hamma joyiga garantiya qilingan deb aytib o'tishmoqdalar. Qolgan ma'lumotlar esa telefonda gaplashamiz deb qo'yibdilar akalarimiz. Ushbu texnikamiz Buxoro viloyati G'ijduvon tumanida ekan, narxi 15 million so'm. Texnikamizni ko'ring, agarda o'zingizga ma'qul kelsa batafsil ma'lumotlar akamizdan bilib olishingiz mumkin. Yana bir keyingi sotiladigan texnikamiz mana shu ekranda ko'rib turgan traktorimiz srochni sotuvga qo'yilgan akalar. Ushbu texnikamizning holati, yangi holati ideal darajada turibdi. Olib haydaysiz akalar. Ushbu texnikamizning kamchilik va rasxodli joylari yo'q. Narxi esa 80 million so'm, yana kelishadigan joyi bor. Manzil Toshkentda. Qiziqgan akalarimiz bo'lsa, egasini raqamni ekranda qoldirganmiz, qo'ng'iroq qiling, batafsil ma'lumotlarni ham bilib oling. Akalar, eslatib o'tamiz, qilayotgan mehnatimizni baholash sifatida esa bir dona like tugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'ying va albatta kommentariyada o'zingizga kerakli bo'lgan texnikaning nomini yozib qoldiring. Keyingi sotiladigan texnikamiz mana shu ekranda ko'rib turgan Presspad Bosch'imiz sotuvga qo'yilgan. Presspad Bosch'imizning holati ideal darajada, hamma yeri soz holatda ishlatadigan darajada turibdi akalar. Texnikamiz faqat ishlatish kerak. Narxi esa 55 million so'm, yana kelishadigan joyi bor. Ushbu Presspad Bosch'imiz Xorazmda turibdi. Marhamat, agar kimgadir qiziq bo'lsa, akamiz raqami ekranda turibdi, bemalol qo'ng'iroq qiling, qolgan ma'lumotlarni ham bilib oling. Navbatdagi sotiladigan texnikamiz esa ushbu ekranda ko'rib turgan Belarus MTZ traktorimiz bilan Presspad Bosch'imiz qo'shimcha holatda sotuvga qo'yilgan, ikkalasi komplekt holatda sotiladi akalar. Presspad Bosch'imizning ham traktorimizning ham holati a'lo darajada deb aytib o'tishmoqdalar. Ikkalasi ham xarajati yo'q, faqatgina ishlatish kerak deyishmoqdalar. Ushbu Presspad Bosch'imiz va traktorimizga 15 ming dollar so'rashmoqda. Yana kelishadigan joyi bor ekan. Narxi manzili Xorazmda. Qiziq bo'lsa akamiz raqamlari ekranda. Keyingi sotiladigan texnikamiz esa T40 traktorimiz srochni sotiladi akalar. Ushbu texnikamizning holati a'lo darajada yurib turgan texnika, ishga soz holatda, pritsepi ham bor ekan. Ushbu traktorimizda hamma yeri soz holatda ishlab turibdi. Balonlari ham o'rtacha holatda, motorlari moy yemaydi. Yaqinda motor qilingan ekan, dokumentlari bor. Manzil Toshkentda turibdi. Narxi esa 1600 dollar. Qiziq bo'lsa akamizga qo'ng'iroq qiling. Biz esa ushbu dasturimizni yakunlaymiz. Ertangi dasturimizga qadar xayrlashamiz akalar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.